Assalomu alaykum, hurmatli birodarlarim, do'stlarim. Yandex haydovchi do'stlarim. Kecha masjiddan man klient oldim. Masjiddan klient oldim. Mustaqillik ko'chasi. Mana bu yerda Mustaqillik 17 yozib qo'yibdi mana. Mana Mustaqillik 17 yozib qo'yibdi. Anaqa shu joydan masjiddan klient oldim. Bu manaqa zakaz beryapti. Zakaz manga zakaz beryapti Mustaqillik 74 A deb. 74 A uyi o'zi yo'q. И 74 Mustaqillik soni yo'q. Hammasi 56 da tamom bo'ladi. Nomeri. U meni aldadi. U menga Yunusoboddan rayondan Toshturman oldidagi anaqa 88-maktabga olib bordim. Bu yerdan 12 kilometr anaqa 45 500 so'm bo'ldi. Anaqa zakaz nomeri. Anaqaniki zakaz nomeri mana 79 70 789 nomerda zakazda. Bu menga 45 mingni plastigingizga tashlayman dedi. Man plastigimni berdim. Plastigimni familiya Avazxo'ja Sharipov ekan dedi. Ha? Avazxo'ja Sharipov dedim. Shu bilan u men bu yerdan chiqdi deb, bu yerdan chiqqandan keyin u qizni topolmadim. Hali yosh qiz u bu yerda qayerda turishini bilmayman. Mana shunaqa Va alaykum assalom. Bu yerda qaysi qizligini bilmayman. Kecha bitta qiz olib ketdim deb bu yerdan. A pedagog anaqadagi nimaga olib bordim? Toshturman oldidagi 88-maktabga olib bordim. Olib bordimda u qizni topolmayapman bu yerda. Pulini bermadi. Kecha masjiddan olib ketdim-da. Men xuddi mana shu yerdan antan qayilib, mana shu xuddi mana shu turgan joyimdan shu yerdan olib ketdim. Qanday qiz? 74-uy dedi Mustaqillik. 74-uy o'zi yo'q ekan. Bu yerda. U qiz mandan man olib borib qo'ydim, mani pulim bermadi. Aytdi kim aytdi? O'zi so'rab bilib olmadingizmi? Mana shu yerda u yosh qiz. Anaqa o'sha maktabda ishlaydi. Maktabda ishlaydi? Qaysi maktabda ishlaydi? Yunusobodda maktabda ishlaydi. Mana shudan o'tadi kech qolmanglar, amaki 8ga yetib olib borg'izmi, olib boraman. 8 8dan oxirgi olib borib berdim. Yo'q. Mana shunaqa. O'rtada haligi telefoni yo'q manda. Zakazi bor, telefoni yo'q. Telefonni manda telefonda o'rtada o'tiradigan bir iflos bor. Yandex kompaniyada. Shu telefonni hali bildirganda telefon qilib aytardim, pulimni to'lagin dedim, to'lattirardim. Telefonim yo'q, telefonim bo'lmagandan keyin yo'q. U uni anaqa zakaz nimaga aytdim, anaqa Yandex kompaniyasiga ham aytdim. Man telefon jonimga tegib ketdi. O'rtada telefon man qiynalyapti. Telefonim yo'q. Endi telefonni o'ziga ham topib bera olmayman. Mana anaqa nomi 74 Mustaqillik 74 o'yi ham yo'q, o'yi o'zi yo'q ekan. Kecha kelib mana shu yerdan olib ketdim-da. Bugun man kecha ham topolmadim uni. Ha. Kechani qizi qidirib yuribman, menga 45 ming qarzi bor. Ha? Naryoqdami? Ha, hali bu maktabga borganimizda. Man bu yerda turadim. Va rosa qidirib yuribman uni. Mana bugun adamdan eshitdimda shu uyni berdilar. Ha. Mana bu turadi endi. Oppoqdan kelgan qizmi? Mana shu uyda deyapti. Mana shu uyda ham bor hali so'z deyapti. Hovlisi katta ekan. Hovlisi chiroyli ekan, katta chiroyli joy ekan. Yandex kompaniyaga aytmoqchimanki, mana shunaqa odamlar salton bo'ladi. Ha? Hozir chiqar. Ha. Ochiqsa. Sizlar mana o'rtada telefon bo'lsa, telefon qilib, bularni ham bezovta qilmas edim oldiga yurib, chop-chop qilib. Telefondagi o'rtadagi suplarni yo'q qilinglar. U musha ba'zi ziyon keltiryapti. Mayli, xo'p, xayr, hammanglarga. Ko'p ko'p anaqa qilib.